bo'lsang-chi, Emi, qo'ng'iroq chalindi, eshitmadingmi? Kech qolamiz. Yugurdik. Voy, yur. Tezroq, kech qolmaylik. Ha, keldingizmi, bola qoling. Marhamat. Kechiring. Kechiring. Jam, bayram tuxumi haqida hikoyani tinglang. Qadim-qadim zamonda qish juda ayozli kelibdi. O'rmondagi jonivorlar yegulik topolmay qolishibdi. Shunda ularga odamlar yordam berishibdi. Qor eriy boshlaganida jonivorlar yangi do'stlariga o'z minnatdorchiligini bildirmoqchi bo'lishibdi. Tovuqlar tuxum qo'yibdi. Jonivorlar esa ularni turfa xil ranglarga bo'yashibdi. Chaqqon quyonlar ularni bolalarga tarqatishibdi. Shu tariqa bu sevimli bayram tusiga kiribdi. Quyonlarga bo'lgan mehr-e'tiborni ko'rgan tulkilar ham bolalarga tuxum tarqatishni istab qolishibdi. Ammo tulkilar bu ishni jon dillarini berib bajarishmabdi. Bayram tuxumlarini bezash o'ta murakkab ish edi. Tuxumlarni yashirish o'ziga xos qobiliyat talab etardi. Ko'p savatlar bo'sh qolardi. Asta-sekin bayramni nishonlamay qo'yishibdi. Ey jam, tingla. Jonivorlar yig'ilib, muddat keyin bayram tuxumlarini faqat quyonlar tarqatadi degan qarorga kelishibdi. Quyonlarga ichki quvvat va jasurlikni beruvchi timsol, oltin tuxumni topshirishdi. Bayramga hech qanday ziyon yetmasin deya. Biz quyonlar oltin tuxumni ishonchli yerda avaylab asraymiz. Tez orada har biringiz dunyodagi barcha bolalarga quvonch va baxt ulashuvchi bayram quyoni bo'lish uchun imtihon topshirasiz. Hali erta. Bu bizga bayram quyonining qanchalar ahamiyatga ega ekanligini eslatib tursin. Emmi. Qachondan beri quyonlar uchun tuzoq qo'yadigan bo'ldik? Ular nimani rejalashtirishyapti? Oltin tuxumimiz. Naqadar chiroyli! Zo'r! Oltin tuxum bizniki! Shunmi o'ngimmi? Oltin tuxumni shu yerga yashirishgan ekanda. Oltin tuxum! Quyonlar maktabi, sarguzashtlar olami. Shirin ekan. Salom. Xayrli tong. Bu nima ekan? Zo'r.
Salom do'stlar, qalaysizlar? Zo'rmiz. Ajoyib. Zo'r. Qalaysan? Nima keltirding? Xo'sh. Mana, chaqqon xaridor degan yangi do'kon ochilibdi. Juda uzoq ekan, borguncha oyog'im uzilib tushadi. Kim sizga piyoda boramiz, deyapti? Ha? Hey, tinchlan do'stim, hozir boplayman. Xo'sh. Zo'r o'ylabmanmi? Chakaymiz. Sakraymiz. Juda soz. Oppa. Boplading qoya. Azor bo'ldi. Voy, qaray, bu jasur quyonlar sardori-ku. Salom. Chakaymasan. Kim? Menmi? Ha, bo'lmasam-chi. Seni bayram kuni peshinda eski omborxona orqasida kutaman. Oh, rahmat. To'xta. U yerda nima bo'ladi? Seni sinovdan o'tkazamiz. Qo'rqmasang kel. Uchrashguncha. Zo'r. Aql bormoq qilmaydi, Max. Bu jiddiy sinov. Max, chindan ham jamoaga a'zo bo'lmoqchimisan? Jasur quyonlar jamoasi azaliy orzuyim-ku. Ular dov yurak va jasur quyonlar. Bunda imkoniyat bir marta beriladi. Ha, biz-chi? Bizni tashlab ketarkansan-da. Ha. Yo'q. Jamoaga a'zo bo'lsam, sizni ham olib boraman, kelishdikmi? Kelishdik. Rostami? Aniqmi? Soz beraman. Zo'r bo'ladi, faqat bilasizlarmi? Haliga tuzukroq kiyim topishimiz kerak. Ajoyib ekan. Bo'ldimi? Ketamizmi? Yaxshi. Yaxshi do'kon ekan. Max qayerda qoldi? Xo'sh, nimalar olding? Qora. Hey, meni kutmay ketib qopsiz. Nima qilyapsiz axir? Kel, xarid qilgan narsalarni tomosha qilyapmiz. Birga borgach birga qaytiladi, agar bilsangiz. Qara, Ron singlisiga nima olibdi? Senga ham yarashadi. Hazling qursin. Voy, chiroyli ekan. Menga bering. Evaziga nima berasan? Ha? Mana buni. Yoki. Mana buni. Bu nima? Quyonlar maktabi? Qiziqarli hikoyalarmi? Qaytarib ber! Yomon ekansan! Tuxumlarni bezash chog'ida quvonchdan porlaydi quyon ko'zlari. Ber meniki! Imtihonni 5 ga topshira olmaganlar bayram quyoni bo'la olmagay hech. Quyonlar maktabiga kirish yagona orzuyim. Ye, rostami? Na xotini mavjudligiga ishonsang, qo'ysang-chi. Albatta ishonaman. Kitobni qaytarib ber. Marhamat. Ey! Voy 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 voy. Bum bum boplading qoyil. Ol. Rahmat. Ey, nega kichkinalarni xafa qilyapsiz? Dov yurak qo'yon bo'lay desang, landover bo'lma, do'stim. To'g'ri. Yana boshladingmi? Max, samolyotdan tush. Xo'sh, kim landover ekan? Yana balandroq uchir. Nima desin shu? Ohoho! Oliy uchuvchilik san'ati! Voy qoyil! Ajoyib! Men dov yurak quyonman! Men jasur quyonman! Voy! Uni tezroq pastga tushirsang-chi! Voy, juda uzoqlashib ketdi! Boshqaruvni yo'qotib qo'ydim! Nimalar deyapsan? Voy! Yo'q! Oh, qoyil maqom! Balandligini. Kichik yoshdagi bolalarning ota-onalari diqqatiga juda ehtiyot bo'ling. Ayni damda o'rmonda yurish o'ta xavfli.
o'rmon mevalari, qo'ziqorin terishga bormaganingiz ma'qul. Makkor tulkilardan ehtiyot bo'ling. Makkor ayyor tulkilar o'rmonda yurar, doim o't ustida yotadi, o'z o'ljasini kutadi. Tulkilarga yemish bermang, ularga yaqinlashmang. Bu hayotingiz uchun xavfli. Dar, bayram quyoni kelibdimi? Ajoyib! Rahmat bayram quyoni! Mehribon bayram quyoni! Oltin tuxum ularda bo'lgani uchun hamma bayram quyonlarini yaxshi ko'radi. Bizni esa yomon ko'rishadi. Yordam bering! Voydot, qutqaring! Yordam bering! Yo'q, yo'q! Qutqaring! Iltimos, yo'q, yo'q, yo'q! Oyi, bilasizmi, hozir nima ko'rdik? Ha, uchar bayram quyonini-da. Voy! Axir bu. Voy! Bu uzoqdan boshqariladigan MS-99 samolyot-ku. Gap sochini bas qiling-da, uni ushlang, bola xola. Yo'q, yo'q, yo'q! Bruno, ushla. Voy! Yo'q, voy! Voy! Ana, shunday. Tezroq turing, ortidan quving. Yugur, yugur Bruno. Yugur. Bola qol Bruno, yugur. Yo'q, panjangni tort. Yo'q. Hozir men uni samolyotga yetkazmay. Ha? Oy, ehtiyot bo'ling iltimos. Ye, gapimni eshityapsan? To'xta, to'xta senchi. To'xta senchi deyapman. Yo'qol. 15-chi qoida. Mo'yqalam va bo'yoqlar bilan tuxumlarni bezaymiz. Endi biz diqqat bilan tinglang. Jimlik saqlansin. Bobojon, bu biz emas. Tushunmadim. Bu yana nimasi bo'ldi? Ha? Voy, yo'q, yo'q. Voy dad. Voy. Yo'q. Hey, tirikmisan? Sen farishtamisan? Quyonlar makonida manmi? Sayohatchi quyon voy, men emiman. Senchi? Men Maxman. Qanaqa kiyinib olgansiz? Qayerga kelib qoldim? Nima deyapti? Bolajon, hech qayerning lat yemadimi? Demak bu o'sha quyonlar maktabi ekanda, a? Bo'lishi mumkin emas. Chindan ham mavjudmisiz? Ha, tushunmadim. Ha, albatta mavjudmiz. Kitobni o'qidingmi? Biz bo'lg'usi chaqqon bayram quyonlarimiz. Bildingmi? Ha. Chaqqon bayram quyonlari? Ha. Aql bovar qilmaydi. Shahardagi do'stlarimga aytsam ishonishmaydi. Qani seni yaqinroq ko'raychi? Nima? Shahardan uchib keldingmi? Rostdanmi? Zarku! Uzoq yo'l bosib kelibsan. Sabzli sharbat senga yana kuch bag'ishlaydi. Sabzi? Yo'q, yo'q, rahmat. Uyda mineral suv icharman. Hozir yo'lga tushmoqchimisan? Afsus. Albatta. Nima, o'rmonda nima qilaman? Balki senga yordam kerakdir. Yo'q, yo'q, bu zamonaviy texnologiya o'zgacha salohiyat talab etadi. Shunday ekan, siz esa o'qishingizni davom ettiravering, bora qoling. Mayli, mayli, o'zing bilasan, darsni davom ettiramiz. Erdi, eshitdingmi? Tezroq yur, bo'la qol. Ketmasa bo'lardi. Yur. Sen bilan birga uchsam, maylimi? Men bilan uchish? Ha, bemalol. Faqat parvozga hozirlik ko'rib olishimiz zarur. Maylimi? Voy, voy. Voy, dahshat! Endi shaharga qanday qaytasan? Senga aytdim-ku, bu yerdan o'rmonga chiqa olmaysan. Sizlarni qamab qo'yishganmi? Biz bu yerda yovuz tulkilardan himoyalanamiz. Siz o'sha panda vaqt tulkilardan qo'rqasizmi? Men ularni bir soniyada yo'q qila olaman-ku. Ya! Voy. Voy. Ha, bunga ishonish qiyin. Qoidani bilmaysanmi? Ayyor tulkini faqat bayram quyoni yenga oladi. Nima? Juda kulgili. Shaharliklarni bilmas ekansan. Voy, maqtanchoq. Ay, shoshma. Eshik kaliti kimda bo'ladi o'zi?
Bir o'zing? Yayov, seni hech qayerga qo'yib yubormayman. Tulkilar shuni poylab yurishibdi o'zi. Kimdir kuzatib qo'yishi lozim. Ammo bunga vaqt yo'q. Bayramdan keyin esa. Bayramdan keyin? Yo'q, yo'q, hozirroq uyimga qaytmoqchiman. Iloji yo'q. Biroq uyingdagilarga kabutarlar orqali xabar jo'natishimiz mumkin. Ota-onam yo'q. Shunga qaramay, shaharga qaytishim zarur. Yotoqxonada o'zingga bo'sh o'rin toparsan. Mashg'ulotlar soat 8 da boshlanadi. Maktab qoidalari bilan seni Emmi tanishtiradi. Yotoqxona? Qoidalar? Bu men uchun emas. Aha. Sal qolsa kalitni yo'qotardingiz. Rahmat. Parishon xotir bo'lib qolibman. Kim u? Hermiona xonim, muallimamiz. Kalitimni qayerdan olding? Bu muhim emas. U hamma narsani ko'radi va biladi. Kun qanday yaxshi boshlangan edi-ya. Oltin tuxum shundoqini tumshug'masi ostida ekanmi? Bu haqda endigina bildingizmi? Doim onangizni sharmanda qilasiz. Xatoingizni to'g'irlash uchun imkon beraman. Oltin tuxumni qo'lga kiriting. Shunda biz bayram tilkilari bo'lamiz. Chaqqon yoqimtoy quyonvoylarning esa kuni bitadi. Ha. Ekusenchi. Ko'raylik-chi, bu nima ekan? Tulkining boshi. Dahshat. Hey, uyqucha, uyg'on. Nima? Qayerda? Qachon? Yo'q, hali ham shu yerdamanmi? Men esa dahshatli tush ko'rdim deb o'ylagandim. Dahshatli? Qo'y sen-chi. Bu yerlar juda ham chiroyli va maftunkor. Hali o'zing ko'rasan. Nima? Ertalabki soat 6? Odatda bu mahalda shirin uyquda bo'lardim. Voy. Aha. U yerdagi osilgan nima? Hech nima. Ha, kalitga o'xsharkan. Chalg'ima, ketishimiz kerak. Pastga tush, gap eshitasan. To'g'ri, bu kirish eshigining ikkinchi kaliti. Soatni ochsang, xo'roz qichqiradi. Endi soatni ocholmasliging aniq. Xo'roz har soatda qichqiradimi? Yur, adashmasam senga nima kerakligini bilaman. Nonushtaga shirin kulcha va qaynoq shokolad. Ikki hissa ko'pirtirilgan qaymoq ham. Endi qo'lni oldinga cho'zib, chuqur nafas olamiz. Nima? Ertalabki badan tarbiya? Ertalabki badan tarbiya quyonlarni chaqqon qiladi. 10-chi qoida. Yo'q, rahmat. Ertalab iliq dush qabul qilmasdan uyg'ona olmayman. Iliq dush? U nima nazarda tutyapti? Erta yotib, erta uyg'onsang, kuch quvvatga to'lasan, ishon, sovuq suvda cho'milsang, agar yeng-yeng yadirab, tirik bo'larsan. La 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 la. Nima, sizda elektr toki yo'qmi? Haligi uning yordamida chiroq yonadi. Voy. Iliq suv ham yo'qmi? U nimaga kerak? G'alati ekansan. Tovba. Suvsiz ham yuvinish mumkin. Uf, nima bu? Bumi? Bahoriy fori? Mana, bahoriy fori. Hayotdan juda orqada qolib ketibsiz-ku. Tulkining boshi. Demak, bayram
xavf ostida ekanda. Shunga o'xshaydi. O'quvchilarni tezroq ogohlantirish lozim. Sabzali bashoratni hozircha sir tutamiz. Vahimaga tushish yaxshi emas. Endi nima qilamiz, a? Ehtiyotkor bo'lamiz. Ichki quvvatimizga ishonmog'imiz darkor. O'rmonda yashiringan tulkilar haqida so'zlab beraman. Anqayguday bo'lsangiz, kutilmaganda hamla qilib olishadi. Izlar hayotingizni saqlashingizga yordam beradi. Ularni diqqat bilan o'rganing. Men aytay. Men aytay. Men aytay. Men aytay. Men aytay. Iltimos, iltimos. Men aytay. Men. Luiza. Borsak, skons. Tulkiya. To'g'ri. Juda sos. Bu nima? To'g'ri, bu rezinali takcharimizlari. Demak, u shaharlik quyon. Oyog'ingni partadan ol. 24-chi qoidani takrorlaymiz. Gapirishdan oldin panjangni ko'tarishni odat qil. Asta-sekin o'rganib olasan. Ko'rsatkich shamol yo'nalishini ko'rsatadi. Tulki sizni payqab qolmasligi uchun qaysi tarafga yugurish lozim? Men bilaman. Xo'sh, Alex. Mana meni javobim. Voy. Ammo bu noto'g'ri, Alex. Nega noto'g'ri? Asta-sekin o'rganib olasan, Alex. Bu yerda bo'lmag'ur narsalarni o'rganyapsiz. Tulkini ko'rdingmi? Oyog'ingni panjangga olda qochib qol, tushundingmi? Shu ham muammo bo'pti-yu. Shaharliklar sport bilan shug'ullanishadimi? Bo'lmasam-chi, paxmoq itni yurish samolyotda parvoz qilish degandek. Haliga bu yerdagi zerikarli. Voy, zo'r-ku, ha? Bu yerda bayram quyoni namuncha o'tkaziladigan sinovlarga tayyorgarlik ko'ramiz. Qo'y, maqom bu axir. Ajoyib, to'g'rimi? Ha. Hozir g'oyib bo'lish trukini bajaradi. Qarab tur. Nima? Iye, tushunmadim. Tuxumlarni yashirayotganimizda bu juda muhim. Qoyal otga quloqqa tegaldi. Men esa to'rtta quloqqa tega olaman. Rostdanmi? Ha. Qani qanday qilishni ko'rsat, men ham tezroq o'rganib bo'lay, iltimos. Tezroq iloji yo'q. G'oyib bo'lish trukini ko'p mashq qilish kerak. Bu nimasi? Asta-sekin yerga tushni ham o'rganib olarman. Rostdan aytsam, bu yerda uzoq qolib ketdim. Bo'pti, men ketdim. Siz esa zerikarli mashg'ulotlaringizni bemalol davom ettiravering. Lanata. Ko'zoylagimni qayerga qo'ydim, ha, eslolmayapman. Mana topdim. Zoy. Xo'sh, ko'raylik-chi. Bu gal yana qanday makarona reja tuzyapsan? Bo'lishi mumkin emas. Arra yaxshi ishlayapti. Ertalab uni ishlatib ko'rgandim. Faqat zanglarni tozalash kerak. Ha, iflos ish toyi menga qoladi. Mensiz ahvoling nima kechardi? Ishdan boshim chiqmaydi. Ishlayver, Bruno. Hali erta. Shoshilma, ishlayver. Ya, zo'r tuzoqqa kimdir tushdi, adashmabman.
خوش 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 مزلی آجابس که مکن بایرام سورپریزم آنا جانمز خورسن بولرکنده یوک یوک اداش یپسم منی یه بولمیده اشت یپسم من زخرلنگم من ماشینلر تودنه یامان اکالاگی دگنده خلاص آینگی یخ مسلگنق وای التماس میگه رحمینگیز کلسن استگنگیز نالین قلباغم پرکه گیچو یکی تشوش واسطسنم سوزگه جوده از قطرده شانینگ کچره سیزلر عزیزلرم قیاللر مکتب گیشو یلدن بارسن بایدم مکتب گیمز آینن قزانه گیچسن گیره قال برونو سنی یپ قویده وای یخ برونو بود تساق کرمیانو خانم لفشه ایلر ایشنه بچه افاسنه چکردینگیز با یاشدن حاضر سنی تو دمن یرم از اوزن قلق قیرگه خوچ یپسن وای وای قچ دیگ تیز رو قچ پیچ یپد ای قولر میره پس که چورسنگیز چه او یرده ترکیلر توزاقلر هر قدمده توزاق او قچ یورنب ده Esin joydami? Eshikni ochib qoldiribsan. Bu bilan barcha o'quvchi quyonlarning hayotini xavf ostida qoldirgansan. Kalitni qayerdan olding o'zi? Kalitni olish taqiqlangan demaganmidim senga? Sen bilan keyinroq gaplashamiz. Turkilar biram qo'rqinchlikki. Xirtin tag ekan. Bu juda ham xavfli. Shaharlik maqtanchoq. Nimasini aytasan? Meni qutqarganingiz uchun haligi rahmat. Aslida bu shart emas edi o'zi. Marosdanmi? Shunday deb hisoblaysanmi? Zerikib ketdim. Voy! Ha? Voy! Sardor bergan nishonim. Voy! Voy! Uni qayerda tushirib qo'ydim-a? Voy! Iya. Endi nima qilaman? Yo'q. Bu yerdan qanday ketaman? Urinishlarim bekor ketyapti. Balki chiqib keta olarman. Bayram quyoni bo'lmoqchimisan? Ammo maktabga yillar davomida mashq qilgan o'quvchilarnigina qabul qilaman. Buni nimasi qiyin? Qarang. Hozir boplayman. Ana shunday, ana shunday qarab turing. Hozir. Eslab qol, bayram quyonining yo'li o'zini anglashdan boshlanadi. Menga qara, Emmi. Menga g'oyib bo'lish trukini o'rgatasanmi? Yo'q, ilojim yo'q. Bularni hammasini sayqallab chiqishim kerak. Seni deb jazolandim. Afsusdaman. Shunchaki uyimga qaytmoqchi edim, xolos. Baribir senda bayram qo'yoni chiqmaydi. Chunki faqat o'zingni o'ylaysan. Boshqalar bilan esa umuman ishing yo'q. Yo'q, gaping noto'g'ri. Tushunsang-chi, shaharda meni ulkan imkoniyatlar kutyapti. Nima bu? Tulkilarmi? Nima bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Mana sizlarga. Qo'rqmang bolalar, butalar bizni himoya qiladi. Bu yerga hali hech kim kira olmagan. Nimalar deyapsiz axir? Ular darra bor, bu yerga kirishlari qiyin bo'lmaydi. Vahima qilmang, bu yerga hech kim kira olmaydi. Nimani kutyapsiz? Nimadir qilmasak bo'lmaydi. Voy, unday qilma, yo'q. Bruno, to'xta! To'xta! Voy! Ahmoqlar! Galvarslar! Arra yaxshi ishlayotgandi. Shuni ham uddala olmadingiz. Hoziroq uyga jo'nanglar, davr pandava qilar. Ko'rdingizmi, butalar juda chidamli. Nima? Yaxshi ham butalarimiz bor. Tulkilar bizdan nima istashyapti o'zi?
oldin bizga sira ham hamla qilishmasdi. O'ylashimcha hammasiga u aybdor. Tulkilarni jahlini chiqargan. Ha? Maksmi? Yo'q, Maksni bunga daxli yo'q. Sabzili bashoratga ko'ra, tulkilar bayramga ziyon yetkazishmoqchi. Yo'q, faqat bu emas. Do'stlarim, bundan keyin hammamiz o'ta ehtiyotkor bo'lmog'imiz lozim. Nima? Hech nima qilmay, sabzini g'ajib o'tiraveramizmi? Bunday uslubingiz bilan shaharda bir soniya ham kun ko'ra olmasdingiz. Maks. Menga kirish eshigi kalitini olib ber. Nima? Qoidalarchi, Emmi, nima? Sen nima? Ha. Tulkilar nimani rejalashtirayotganini bilmoqchiman. Bu ishing yaxshi emas, Emmi. Nimadir qilmasa bo'lmaydi. O'zing shunday demaganmiding? Mendan qarzdorsan. Yaxshi ham shamol bo'lyapti. Tulkilarning uyasiga yaqinlashganimda meni payqashmaydi. Men sen bilanman. Nima? Shaharliklarga xos qoida, yaxshi do'st topsang, undan hech qachon ayrilma. Ana shunaqa. Yaxshi qoida ekan. Maks? Panjangni tor. Voy! Bu bayram sovg'asi. Hey! Qiziq, nima haqida gaplashayotgan ekan? Bayram sovg'asidan nega bizga bermaysiz, oying? Bolalar qovurilgan o'rgimchak va hasharotlarni yeyishadimi? Albatta yeyishadi. Sovg'am ularga quvonch bag'ishlaydi. Har bayramda tuxum yeyish bir ramz zerikarli. Balki shundaydir. Nima deyishyapti? Tushunmadim. Nima nisi kelyapti? Quyonlar esa mana bu tomondan kelyapti. Voy, qochdik. Quyon voy qani? Qara. Qani? Qani? Masali. Ha. Qayoqqa? Voy. La'nat. U shu yerga atrofda. Kech bo'lmasidan qochish kerak. Menimcha endi kech. Nima? U yoqni ko'r. Shoshma. Kech qanaqa quyon emas ekan. Bahor iforiga o'xshaydi. Afsus, quyon yegim kelganida. Quyonlarni urut. Oldin menga oltin tuxumni olib keling. Keyin istagancha quyon ovlab yeyaverasiz. Voy, dahshat. Tulkilar oltin tuxumdan xabar topishibdi-da. Endi uni ertayu kech qo'riqlamasak bo'lmaydi. Muqaddas xazinamizni himoya qilamiz. Uni yovuz tulkilarga berib qo'ymaymiz. Senga kelsak, o'rmonga qochib tashvish orttirganing yetmagandek, bu gal Emini ham o'zing bilan boshlab ketdingmi? A? Bu fikr mendan chiqdi. Maks shunchaki hamrohlik qildi. U holda ikkingiz ham hoziroq savatlarni tuzatishga borasiz. Hozir jazolashga vaqt yo'q. Maks, sen bilan tongda Majnun tol yonida uchrashamiz. Xo'p. Voy, Maksni bayram quyonlarini mashg'ulotlariga qabul qilishdi. Nahotki. Rostami? Ha. Zo'r. Ajoyib. Hu-hu. Menchi? Emi, iltimos, 23-chi qoidani unutma. Sen hali yoshsan. Qo'ysangizchi shu qoidalaringizni, Emi bo'lmaganda haftadan bexabar bo'lib o'tiraverardingiz. Udov yurak, jasur va kerak emas, Maks, qo'yaver. Keling, g'oyib bo'lish trukidan boshlaymiz, ha? Kela qoling. Uchishga intilganlar oyoqda mustahkam turishi lozim. U nima degani tushunmadim. Ha.
men oldin parvoz qilganman, ha? O holda mana bu toshlardan katta tuxum yasash sen uchun qiyinchilik tug'dirmasa kerak. Nima? Tuxum yasashni emas, mashq qilishni istayman. Ha? Toshlardan tuxum? Bu yana qanday bema'nilik? Yangi rejangiz ish bermasa, jazolayman. Ish beradi deb o'ylayman. Hammasini hisoblab chiqdim. Bayramgacha savatlarni to'qib bo'lasizmi? Albatta, ajoyib bo'ladi. Bolalar bizni maqtab qo'shiqlar kuylashadi, bizni erkalab yeguliklar berishadi. Voy, ehtiyot bo'ling. Doim orzularimni chippakka chiqarasiz. Yana nimani rejalashtirishyapti? Dushmanlarimiz bizni yenga olmaydi. O'quvchilarimiz juda tirishqoq, ularni ko'rib ko'zing qonaydi. Chindan ham bezori Max bizga yordam beradi deb o'ylayapsanmi? Sabrli bo'ling, sabrli bo'ling. Shunday tur. Xo'p. Yaxshi fikr, ajoyib. Marhamat. Chak emas. Endi yana bir marta. Faqat tayyor qilarsiz. Buni sira iloji yo'q axir. Toshlarni bir jamiyatdek tasavvur qil. Har bir tosh uni suyab turadigan o'rnini topishi kerak. Shunda u ham boshqalarni suyab turadi. Toshlar ko'p bo'lsa, mosini qayerdan topaman? Mana bundan boshla. Uni diqqat bilan o'rgan va unga mos keladigan toshni izla. Ha, mayli. Men buni o'zim ham bilaman. Xo'pmi? Qal. Ehtiyot bo'l. Tezroq, tezroq. Bola qal, ot. Tayyor. Ha, oltin tuxumni shu yerga yashirganmisiz? Ko'rsam bo'ladimi? Begonalarni ko'rishi taqiqlanadi. Oy, Maks endi begona emas. Ajoyib. Bu haqiqiy oltinmi? Tegma. Har yili unga barglar qo'shiladi. Yangi bayram quyoni, yangi barg degani. Demak, yil sayin tuxum kattalashib borar ekanda. Ha, va qudratliroq bo'lib boradi. Hermiona xonimning aytishicha, tuxumlar g'oyib bo'lishimiz va tulkilarga qarshi kurashishimiz uchun kuch berar ekan. Agar tulkilar oltin tuxumni o'g'irlashsa, bayram quyonlari g'oyib bo'lishadi. Bayram ham nishonlanmaydi. Tulkilar odamlarga quvonch ulashishmaydi. Aha. Ular tuxumni olisha olmaydi. Ha. Ha? Va mana bu. Ha? Mana yana. Hey, hozir. Oh. Mana voy. Aha. Mana. Topdim. Ajoyib. Yaxshi. Voy, u tuxumni yasa bo'lyapti.
bo'lishi mumkin emas. Zo'r. U hech qachon yasalmaydi. Mahir ustani yordami kerak emasmi? Ya, mana bunday. Qo'yilman. Endi sen. Ha, mayli. Zo'r. Davom et. Ishla. Ajoyib. Zo'r. Qo'yil maqom. Tugatdingmi? Ha, shunday shekilli. Qani bir ko'raylik-chi. Yo'q. To'xtang. Yo'q. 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 Yaxshi. Yur. Ko'rdingmi? Max bugundan siz bilan mashq qiladi. Nima? Ajoyib, Max. Tabriklayman. Ajoyib yangilik. Juda xursandman. Barakalla. Bu juda oson-ku. Qarang va o'rganing, do'stlar. Qarang. Sekinroq. Ehtiyot bo'l, Max. Hop, hop. Hop, voy. Bo'sh kelma. Ajoyib, barakalla. Zo'r. Barakalla, Max. Sakra, Max, sakra. Hop, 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 bulaqon. Voy. Bulaqon, Max. Ajoyib. Ayil baqom, shavvas. Barakalla. Xo'sh, endi g'oyib bo'lish turukmi? Uni siri nimada aytasizmi? Ko'zlaringni yum. O'zingni unut va choparlardan biriga aylan. Bayram quyonlari beg'araz. Biz quvonch ulashamiz. Ha, tushundim shekilli. Urinib ko'raman. Bo'sh kelma. Maxga qanday bajarishni ko'rsat. Xo'p, ustoz, hozir. Ko'rdingmi? U ham xudbinlik qilgan. Bugun chap tomonim bilan turibman, choq. G'oyib bo'lish turukini bayramgacha o'zlashtira olarmikin man? O'rgana olmasang, bir yildan keyin imtihon topshirasan. Ilojim yo'q. Yakshanbagacha uyga qaytishim zarur. Oy, nimaga? Jasur quyonlar jamoasiga azob bo'lishim mumkin. Tushunyapsanmi? Jasur quyonlar kim ular? Dov yurak, qo'rqmas quyonlar. Doim bir-birlarini qo'llab-quvvatlashadi. Ha, bayram quyonlariga o'xshabmi? Ha, to'g'ri, shunga o'xshash. Shubhali hech nima ko'rmadingizmi? Yo'q, hamma yoq tinch. Sira tushunmayapman. Ayting-chi, bizni ikki kishi qo'riqlaydi, biz esa butalarni qo'riqlaymiz. Bundan nima foyda? Bu bemanlik emasmi? Maktab qoidalari shunaqa, do'stim. Xo'sh, sen nima qilgan bo'larding? Shaharda biz biror nima o'ylab topgan bo'lardik. Biz haligi biz Ha, topdim. Signalizatsiya o'rnatamiz. Ha? Bu elektr uzatgichlar. Voy! Ularni tutashtirsak unda Zo'r, to'g'rimi? Ha. Elektr simlarini butalar bo'ylab tortib chiqamiz. Kimdir butalardan o'tishga harakat qilsa, u bizga belgi beradi. Naqadar ajoyib! Juda soz. Hozir sim qidirib ko'raman. Moslamani hoziroq o'rnatamiz. Hozir? Har tong badan tarbiya qilish haqidagi maktabimizda 10-qoidasichi. Ba'zi vaziyatlarda qoidalarni buzishga majbur bo'lamiz. Mana, ushla! Tayyor! Bu yoqqa, darvonni qo'yishga qarashib yubor. Shoshma. Buni qol, tort. Ishlar yaxshi ketyapti, cho'g. Bu yoqqa yaqinroq, yana. Emi, bu senga. Bu Sonya.
ko'zoynagim qani? Ko'zoynagim qayerga g'oyib bo'ldi? Shu yerda ekan-ku. Sen haqingda noto'g'ri fikrda bo'lgan ekanman. Sendan ajoyib bayram quyoni chiqadi. Rahmat. Max bayram quyoni? Jonim ketekdi. Max, menga yordam berib yubor, iltimos. Menmi? Ha, hozir. Nima qilmoqchisan o'zi? Panjasini qayirib olishini tomosha qilmoqchiman. Bayram quyoni imtihoni haqida 13-chiga to'g'ri keladi. Qani, marhamat. Hoy, bo'lish trukni uzoq vaqt mashq qilganmisan, ha? Sen yuqorida, men pastda. Xo'p, mayli. Ha? Uni albatta o'zlashtirishim kerak. Voy! Ey! Voy, ehtiyot bo'l, Alex. Dahshat, sal qolsa falokat yuz berardi. Kechir. Ha? Hech kim lat yemadimi? Ha. Yo'q. Kichkina ko'ngilsizlik. Hech kimga ziyon yetmadi. Rahmat. Sovuq suvda cho'milsang agar, yenging yaltirab, tetik bo'larsan. La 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 la. Hey, la la la, qochinglar. Meni g'aflatda qoldirdim. Shunaqami hali? Hozir ko'rasan. Tongdan do'stlar davrasida quvnab yayrash naqadar mazza. Kutma sakragin tezroq, muzdek suv kutar seni. Do'stlar quvnab o'ynarlar, oftobda shodon toblanib, zilol suvda quyonlar, chinaqarlar har tong cho'milar. Zohir, ajoyib! Bolalar, bolalar, 15-chi qoida nima haqida? Tuxum po'chog'ini bo'yasak, bayramda tuxumni bezaymiz. Ha, lekin cho'tkasiz tezroq bo'ladi-da. Har holda. Voy, qanchalar chiroyli. Men ham urinib ko'rsam aylimi? Albatta. Zuhar, rahmat. Menga qara, Emmi, aytchi. Nimani aytay? Senda ham shunday bo'lganmi? Bir narsani orzu qilasan-da, keyin uning senga kerakligiga shubha qilib qolasan. Yo'q, oltin tuxumni ko'rgan onimdan boshlab, doim bayram quyoni bo'lishni orzu qilganman. Ha. Tushunarli. Oy, signalizatsiya! Uyg'oning! Signalizatsiya! Tulkilar tashrif buyurishdi. Yalvars, yana masofani noto'g'ri o'lchagansan. Yo, bo'lishi mumkin emas. Shunchaki boshqa dastakni tortibman. Lorenz degan aytgandim-ku. Unda nega bu yerda Bruno o'tiribdi? Oba. Ular katapultidan foydalanishmoqchi. Dahshat, butalarimiz bunga mo'ljallanmagan. Hamma ortimdan. Oye, bu iş bermeydi. Kopaldirama. Ulgurmayımız şekilli. Hoş. Oldu, beni yengip kur. İkinci mertte beni aldanmayısın. Bitti, kiçki yine koyacan yezemeyle mi? Yok. Avval oltin tuxumni olib kel, keyin tamom. Tezroq! Lahnati! Voy, qayerga uchyapsan? Salom! Landover, tur! Zor! Ajoyib!
ehtiyot bo'l, Alex. Pruzhinali to'shakka, Alex. Chunda. Tezroq. Oltin tuxumsiz uyga qayta ko'rmang. Bor, ukangga yordam ber. Qara, qara, bo'la qol. Yo'q. Geldim ahmaqona rejangdan. Reja ma joyib edi, oyi. Lekin Bruno butalariga tushib signalizatsiyaga tengib ketdi. He, boshimni qotirman. Doim men aybdor qilasiz. Uyga bor. Bas, yetar. Zor, bopladik. Qoya! Ha! Qoya! Nimaga? Shermiyona, tulkilar harakatga tushib qolishibdimi? Qiziq. Yaqinroqdan ko'rish lozim. Iltimos, tinchlaning, oyi. Tinchlanmayman. Qayerga ketyapmiz? O'rmonda uzoqroqqa. Quyonlarni ko'rishga ortiq toqatim yo'q. Bayramga hozirlik ko'raman. Yaramas quyonlarni ko'rsam asablarim o'ynab ketyapti. Shaharda dam olmasam bo'lmaydi. Nega hammani nasosini men ko'tarishim kerak? Nima bu? Tulkilar o'rmonni tark etishdi. Endi bayramni nishonlasak bo'ladi. Ajoyib! Ko'rdingmi, tulkilarni bir sumda dodini beraman degandim-a? Albatta, bir o'zing. Yo'q, birga harakat qildik-ku. To'xta, Emi. Ha, Max. Ha? Qara nima topdim. Bu seniki, shundaymi? Ha, meniki, rahmat. Hermiona xonim, kimdir bayram uchun ko'p ish qilgan bo'lsa, u imtihonlardagi g'oyib bo'lish trukini bajarmasa ham bo'ladimi? Yo'q. Agar u qalban biz bilan bo'lsa, g'oyib bo'lish trukini albatta ado etadi. Yaxshilab to'zala. Harakat qilyapman u. Qani urinib ko'r. Bo'l. Max, ha? Bu yerda nima qilyapsan? Bo'yim o'zgarmikan deb tekshirib ko'rmoqchi edim. Xo'sh? Yo'q. Mana buni kiyib olsang, biroz balandroq bo'lasan. Rahmat. Kech bo'lganda bu yerda nima qilyapsan? Nima? Ketmoqchimisan? Ha, tulkilar qochib ketishdi. O'rmon tinch. G'oyib bo'lishni esa eplolmayapman. Imtihonlarni keyingi yil topshirasan. Seni o'rning shu yerda, bizning oramizda. Sen ham bayram quyoniga aylanding. Men bezori quyonman, Emmi. Endi sen bizni jamoangmiz. Chindan ham tushunmayapsanmi? Yo, tushuntirib ber, iltimos. Jamoa men uchun maktabingizdan ko'ra ancha muhimroq. Lekin Xayr, Emmi. Ulkan shahar ifora. Naqadar rajoyib. Va nihoyat yana uyimdaman.
او کتمه شمدم اخر او بایرام قیانه بولماق چه دیو شاشلگلر بازدن تغره یولنه کرالمه ایدلر امتحان آلوچمز ویلی بولد کرمه ایده نگدر بگن کش قالی ابته امی التماس خرچه امی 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 گل ورس اوی قلعی سن سینا خلق بولدی دی بولی گندی سینا کم در آلب قاشده ما ای سوالتون قانه خیر لرده یور گندی علمه یعنی اینگز مقوله هم از جایده ما ها جایده جسر قیانلرنه خیران قلدرشین اوچن ارتگی نمالر قلشین کرکلیگن انقلدی راستم ما سوات تخملر بلن تولدرشین کرک کم نه سوات ترسه اوش غالب بولده سینا چون بو قیم مسکو ها البته بونو قیرنه آلدینگز ارتلب المشتردک qandaydir keksa ona tulki 3ta o'g'li bilan turgan ekan. Yarashdimi? Quyonlar libosi ularga juda yoqib qoldi. Quyonlar libosi? Ulardan biri kiyib ko'rib, yana o'rmonga qaytib ketishdi. O'rmonga qaytishdi? Bu dahshat-ku. Dahshat? Ha, quyonlar maktabi xavf ostida. Quyonlar maktabi? Nima? Qoyil, qayerdan o'rganibdi? Zo'r. imtihonlarni Willy Bolt qabul qiladi deb o'ylagandik. Willy Boltning tobi qochib qoldi, o'rniga men keldim. Men ham biroz mazam yo'q, shamollab qolibman. Ismim Ferfer Reinhardt nazar tutasiz. Yaxshi yetib keldingiz, Reinhardt. So'nggi paytlarda tulkilar bezovta qiladigan bo'lib qolishgandi. Dahshat, unda darhol eshikni qulflash lozim. Ha. Imtihonlarni boshlasak bo'laveradi. Albatta, albatta, hammasi tayyor. Bayram quyonlarni sinovda o'tkazadigan ustoz senmisan hali? Sen o'zini tarbiyalab qo'ymasan bo'lmaydi, chog'i. Tezroq qimirlamasang, ona tulkining taomnomasidan joy egallaysan. Yordam bering. Hey, vazira o'cha. Qaring. Mana bu kim? Bular ayyor tulkining izi. Ha. O. Ha, to'g'ri barakalla. Hamma narsani bilar ekansan, ha? Imtihonning amaliy qismiga o'tamiz. Joyingiz ana bu yerda. Qiyonchalar ishtahani ochadi-ya. Orzu ham qilma ketdik. Bayram savatlarimiz bo'lmasin deb atayin sekin ishlayapsanmi? Ha, shoshmay tur hali. Dimlama pishirishni boshlaganimda ahvolingni ko'raman. Eshikni ochdiyapman. Sendan quyonli dimlama pishirmasam otimni boshqa qo'yaman. Boshqa tulkilar quyonlar maktabida. Ulardan biri quyon libosini kiyib olgan bilaman. Yuring tezroq. Eshikni och, tezroq, hoziroq och. Osh, qayerda izlaymiz? Ahmoqona xarita. Kech nimani topolmayapman. Qayerda ekan? Topdim. Nimani? Quyonlarni kuchi sira shu ekanda. Endi bunga nuqta qo'yamiz. E'tiborli bo'ling. Ajoyib! To'xtang! Maks! To'xtang! Tulkilar maktabda! Imtihon topshirishga xalal berma! Qayerda? Ulardan bittasi quyon kiyimini kiyib olgan. Imtihon uchun Reinhardt. Nima? Ana u! Xayriyat, barchasi rejamizga ko'ra ketyapti. Ehtiyot bo'ling, tuxum o'ta nozik. Oyimning yoniga tezroq! Oltin tuxum! Ularning yortidan bolalar. Ehtiyot bo'ling, sindirib qo'ymang. Yana sen, ha? Qani eshikni och tezroq. Hech qachon. Alex, ushla. Kalitni oling. Ololmaysiz. Bo'ldi. Yetar. Iya, sabrim tugadi. Quyonlarni ovlaymiz. Quyonlarni yeymiz. Ha.
Birov odam qochib keta olmaysan. Voy! Baqaloq bu yerdaman. Qoil maqom. Qoch! Barakalla. Qoch, qoch! Tezroq! Ushla Erni. Noyob uslub. Ehtiyot bo'l Erni. Ortidaman, baqaloq. Baqaloq emasman. Voy, Emi, tezroq qochdik. Emi bilan uni eshikdan uzoqroq qolib ketamiz. Siz esa tuxumni olib yashirasiz. Yaxshi, mana bu ikkisini menga qo'yib bering. Meni cho'chira olmaysan. Bolalar, bu yoqqa keling. Ha! Siz qayerga tushdingizmi, quyonchalar? Voy, nima? Nima? Oy! Qalaysan? Hayır. Ben bitasını tuttum. Ben manko tentak. Ayar yavuz tilkiler ormanda yürer daim. Yaramazlar. Oy. Tomosha boshlandi. Qani boshini poyla. Men ahmoq qila olmaysiz, quyonchalar. Ammo tayyormisiz, ketdik. Tezroq. Zo'r ko'ziga tegdi. Ehtiyot bo'ling, hammamiz birgalikda. Bu yerdan ketish kerak. Tezroq, tezroq. Shoshmay turlaring, uzun quloqlar. Emmi, axir u ro'yxatda yo'q-ku. Ehtiyot bo'l, Emmi. Uzun quloq, kemiruvchi yo'qol. Qo'lga tushdingmi? Yordam bering! Yordam beringlar! Max! Qutqar, Max! Max! Yo'q, voy! Ochko'zlik va yovuzlikning oqibati shudir, Tulkivoy. Ferdinand, tur, tuxumlarda. Qutqaring, yordam bering. Oltin tuxumni qaytaring, evaziga bitta moyni beramiz. Yo'q, aslo bera ko'rmang. Tuxumni ularga bering. Rahmat. Endi eshikni och. Men... Men ochaman. Kalitni menga bering, janob. Chaqaroq. Qani, kalitni chiz-chi. Oldin Erni qo'yib yubor. Mayli, bir vaqtda almashamiz. Emi! Erni! Ularni bopladik! Yo'q, ushlang! Tuxumni ushlang! Sinib qoladi! Tuxum sinadi! Ey, yo'q! Yo'q, yo'q! Meneke! Max! Max! Xayriyat! Yana narigi dunyoga ravona bo'ldimi deb o'ylagandim. Tabriklayman, do'stim! Qoyil maqom! Ajoyib! 33 ta quloqqa tegib o'tding, bunaqasi oldin sira bo'lmagan. Ajoyib! Bizning qahramonimizsan! Qoyil! Siz g'olib chiqdingiz. Jamoangiz inoq va hamjihat ekan. Max bizni qutqardi. Qo'yil.
Bir dakika, bir dakika. Kimdir yetişmeyapti? Bir yaka kel. Tabriklayman, Emmi. Rahmat. Ushla. Barakalla, Emmi. Buni qarang, eski qoidalarga amal qilmay qo'yishdi. Qo'ysangiz-chi, birinchi qoida eng zo'ri. Jamoamiz ino, hamjihat, bayram to'lar quvonchu baxtga. Ajoyib. Ajoyib, bayram quyoni ketdi. Senda qanaqa? Naqadar ajoyib. Bayram quyoni ketdi. Zor. Hey, o'z savatingizni toping. Hammangiz uch yashirganmiz. Shumongami, nahotki sen. Bayram quyoni man, to'g'ri topding, do'stim. Bayram quyoni bo'lish naqadar zavqli. Bayram quyoni bo'lishni istasangiz, menga ayting, o'zim yordam beraman. Yura qol, bolalarga shodlik ulash qanday yaxshi. Bayram quyoni aql bovar qilmaydi. Ye, qani ular? Qo'ymoqam. Birinchi B qoidasi, bayram quyonlari kelganda qayg'u alam ketadi nari. Endi oyimga nima deymiz? Nima derdik, bizdan bayram quyonlari chiqmas ekan deymizda. Zor, hasharotli shirinliklar o'zimizga qolar ekan. Hey, to'xta. Voy ey! Ahmoqlar. Mana senga.